Siz bugun bu hafta balkim bu oy ko'radigan eng ma'lumotlarga boy videoni ko'rasiz. Bugun sizlar bilan Misrning g'arbga ta'siri, Angliya asrlar davomida davom etib kelayotgan propagandasini, 35 asr oldin tashkil topgan Yandex xizmatini, islom qanday qilib bevosita jahon sivilizatsiyasini saqlab qolganini, Ibn Sino va Farobiy haqida va hech kim o'rgatmagan qiziqarli faktlarni va tarixga boshqacha ko'z bilan nazar solish kerak ekanligini o'rganamiz. Videoni mag'zini chaqish uchun oxirigacha ko'rishingiz kerak. 2ga bo'lib ko'rasizlarmi, 3ga bo'lib ko'rasizlarmi? Juda ham qattiq maslahat beraman. Videoni tugatishi o'shanda tarixi bekitgan ma'lumotlarni ochuvchasi bilan bilib olasizlar. Undan tashqari bu videodan oladigan ma'lumotlaringiz mana o'zimdan kelmayapti. Bu juda ham ko'p yillik tajribaga ega. Bu dunyoning aksariyat davlatlarida tan olingan tarix va politika professori Roy Casagrande tomonidan yozilgan ma'lumotlar. Men uni leksiyalarini eshitaman. O'sha leksiyalardan eshitgan ma'lumotlarimni tarjima qildim. O'tbetda o'zim bilgan va videoga oid bo'lgan ma'lumotlarni qo'shdim. Roy Casagrande gapirmagan. Va aynan o'sha tariqa shu video dunyoga keldi. Bizga yordam berish uchun eng katta qiladigan yaxshiligingiz videoga like bosish va fikringizni izohlarda qoldirish. Bu videoda eshitadigan ma'lumotlaringizning ilhomi Irlandiya qanday qilib Yevropa sivilizatsiyasini saqlab qoldi degan kitobdan olingan. Kitob garchi menga yoqmagan bo'lsa ham ko'pchilik uni ajoyib deb hisoblar ekan. Muammo kitobning xatoliklariga boyligi. Xususan ikkita juda ham muhim bo'lgan katta xatoliklarni aynan shu videoda ko'rib chiqamiz. Kitobning qisqacha asosiga keladigan bo'lsak, kitobda aytilishicha, 476-yilning 4-sentyabrida Rim imperiyasi qulaydi va Irlandiya sivilizatsiyalarini saqlab qolganligini sababi irlandlar allaqachon xristian bo'lganligi uchun ular Yevropaga borib, Yevropani zabt etib, Yevropaga xristian dinini olib kirishadi va shu tariqa Yevropaning sivilizatsiyasi saqlab qolinadi. Va albatta ular Yevropa aholisini butsanam va mushriklar deb hisoblashgan. Va ularning da'vosi bo'yicha xristian dini Yevropa sivilizatsiyasini saqlab qolgan. Albatta bu narsa juda ham ko'p levellarda noto'g'ri. Ulardan birinchisi agar irlandlar Yevropa sivilizatsiyasini Rim qulaganligi uchun yoki Rim qulaganligidan keyingina saqlab qolgan bo'lsa, Rim aslida 476-yilning 4-sentyabrida qulamaganligi uchun irlandlarning sababi to'g'ri kelmay qolyapti. Ya'ni kitobning asosi allaqachon noto'g'ri va shunchaki yo'q. Ha, Rim sizu biz o'rgangandagi 476-yil tugamagan. Qizig'i shundaki, 476-yilning 4-sentyabrida Rimning faqat g'arbiy, ya'ni asosiy qismi qulagan va 1453-yilning 29-mayida esa Rimning asosiy bo'lmagan qismi Konstantinopol Usmoniylar imperiyasiga boy berilganda qulagan va aynan o'sha sanadan keyin tarix kitoblarida Rim imperiyasi degan so'z rasmiy ravishda yo'qolgan. Rimliklar 0, Usmoniylar esa 1. Kitobning asosi taxminan 1000 yilga adashyapti. Undan tashqari 476-yillarda Germaniya va Yevropaning asosiy aholisi allaqachon xristian edi. Ya'ni irlandlar da'vo qilayotgan Yevropaning xristianlar tomonidan saqlab qolinganligi shunchaki noto'g'ri. Aytishingiz mumkin, qanday qilib bu kitob, mashhur kitob, shunchalik katta xatolikka yo'l qo'yishi mumkin deb. Well, qizig'i shundaki, kitobning muallifi yozgan Yevropa aholisini xristianlikka olib kirgan holda degan da'vosi sababi shunday ediki, garchi Germaniya va tashqaridagi aholi xristian bo'lsa ham, ular irlandlarning turidagi xristian emasdilar. Va kitobning muallifi aynan o'shani nazar tutgan. Keling endi shunga sho'ng'aymiz. Miloddan keyingi 325-yili Rim imperatori Konstantin xristian dini juda murakkab va ortiqcha qonun-qoidalarga boy din deb qaror qiladi. Va qo'l ostidagi 318 ta ilohiyatchilari, ya'ni xristian dinining fiqh ulamolariga dindagi uchlik, ya'ni xristian dinidagi uchlikni va qanday qilib Iso ham xudo ham inson kabi, shu kabi aksariyat insonlarni boshini qotiradigan va uni tushuntirishga kelganda va dinni ta'rif qilayotganda juda ham qiyinchilik keltiradigan narsalarni yengillashtirib, xristian diniga ergashishni osonlashtirib va undagi kerak emas qonun-qoidalarni olib tashlashni buyuradi. Buning sababi bo'lsa, Rimning aksariyat aholisi allaqachon o'sha paytlar xristian edi.
va albatta aholini boshqara olish uchun hokimiyat dindan yaxshi bilimga ega bo'lish kerak. Xristian dindagi aksariyat tushunmovchiliklar hokimiyat dindan yaxshi bilimga ega bo'lmaganligi tufayli ularga ehtiyoj tug'diradi. Zero agar ular dinni osonlashtirsa va ular o'zlari ham tushunib tushuntira oladigan darajada bilib olishsa, bemalol xalqni boshqara olishgan bo'lardi. Oradan vaqt o'tib, bu xristian ruhoniylar va nihoyat yechim topishadi. O'sha davrlarda Injilning umumiy 30 xil versiyasi bo'lgan edi. Xo'sh, ular bu Injillarning qiyin va davlat manfaatiga qarshi bo'lgan 26 xil turini yo'q qilishni buyurishadi. Afsuski, u narsa uchun hech qanaqa foyda olib kelmaydi, chunki hozirgi kunda insoniyat o'sha yo'qolib ketish kerak bo'lgan 26 ta Injilni hammasiga ega va bu ishi hammasiga Misrlik fermer sababchi. Kunlardan bir kuni u sahroga fosfor qazishga ketar ekan, ketmonini chopayotganida ko'zani singan tovushini eshitadi. Oltin topdim deb ko'zani ehtiroslarga boy holda ochar ekan, ko'zaning ichidan 46-47 ta charm jildli kitoblarni topadi. U kitoblarga qarab, "Men bu kitobni nimaligini bilmadim-u, lekin kim bilishini bilaman", deydi-da, yaqin o'rtadagi Koptik pravoslav cherkoviga oboradi. Albatta, cherkovdagi bu kitoblarni ko'rgan ruhoniy o'zini yo'qotadi, qo'yadi. Shu bilan Koptik pravoslav jamiyati barcha 30 xil Injilni qabul qiladi va ularni to'g'ri ekanligini tan oladi. Ya'ni Rim yo'qotishga buyurgan Injillar avvalam noto'g'ri deb yo'qotilganligi uchun butun dunyo xristianlari ularni noto'g'ri deb qabul qilgan edi. Bu mo'jizaviy topilmadan keyin esa albatta bu Koptik pravoslavlar fikrlarini o'zgartirishadi va boshqa guruhga aylanib ketishadi. Rimning 318 ta fiqh ulamolariga qaytadigan bo'lsak, ular yana bitta katta muammoni yechishga harakat qilishayotgan edi. Ya'ni Isoning qanday qilib ham inson ham xudoligini tushuntirish. Chunki g'oya bo'yicha qanaqa qilib agar Iso alayhissalom xudo bo'lsa, u gunoh qilishi mumkin. Ular shu narsani xristian dinini targ'ib qilishayotganda tushuntirishga qiynalishar edi va xristian dinini keng tarqalishini oldini olib turgan eng katta mantiqiy xatolik ham shu edi. Albatta, xristian dini juda ham keng tarqalgan u paytlar, lekin tarqalishining asosiy sababi davlatlar boshqa davlatlarni bosib olib, ularni qullikka solib, majburlab xristian diniga o'tkazish edi. Shunda o'sha ulamolardan biri bo'lgan, o'sha davrlarda yashaydigan Iskandariya Ariyani bu taklifni beradi. Ya'ni uning aytishi bo'yicha Iso shunchaki xudo edi. U inson zotidan emas edi va shu sababli gunoh qilmagan. Gap tamom, vassalom. Ammo bu g'oya ko'pchilik ulamolarga yoqmaydi va ko'pchilik ma'qul ko'rgan g'oya esa Iso xudo insonning tanasida bo'lgan aksidir. Shu sababli tananing nafsi bo'lgan va shu sababli Iso nafsni his qilgan, ammo u xudo bo'lganligi uchun bu nafsni yenggan va shu sabab u gunoh qilmagan deyishgan. Albatta, bu xristianlarning g'oyalari. Vaqt o'tib esa ikkinchi g'oya xristianlarning pravoslav guruhiga aylangan. Albatta, bu narsa o'sha Injillar yo'q bo'lishi buyurilgandan keyin, o'sha paytlar, bu paytlar hali Injillar topilmagan edi. Va birinchi g'oya esa Ariusning ketidan Arian bid'ati guruhiga ajralib ketgan. Arian bid'ati esa vaqt o'tib Misr va Suriya hududlariga keng tarqalishni boshlagan. Ammo janub bu g'oyani qabul qilgan yagona hudud emas edi. Balki Germaniya va Yevropaning aksariyat aholisi ham Arian bid'atiga ergashuvchi xalq bo'lgan. Yuqoridagi kitobimizga keladigan bo'lsak, Irlandiya Yevropani xristianlikka o'tkazishi degan da'vosi aslida Arian bid'atidagi xristianlarni pravoslavlikka o'tkazish bo'lgan da'vo edi. Ya'ni ular o'sha narsani nazarda tutgan edi. Bu ma'lumotlarni mavzuga qanday aloqasi bor deyotgan bo'lishingiz mumkin. Qiziqish shundaki, biz bu kabi chuqur mavzuga sho'ng'irkanmiz, bilishimiz kerakki, tarixdagi ma'lumotlar xatoliklarga va tushunmovchiliklarga boy va albatta, tarixdagi barcha ma'lumotlar betaraf holda yozilmagan. Ularning aksariyati millatlar o'ziga ma'qul holda qilib yozilgan, ya'ni haqiqat azgina bukilgan, garchi sindirilmasa ham. Va albatta, biz tarix kabi boshqa turmani o'rganarkanmiz, o'zimiz uchun xulosa chiqarishdan oldin undagi har bitta bo'laklarni bilib, ko'rib chiqishimiz juda ham muhim. Endi esa mavzuni davom ettiramiz. Savol: sivilizatsiyalar qachon boshlanadi? Ya'ni aynan qaysi hodisadan keyin sivilizatsiyaga aylanadi? Dunyo olimlari va tarixchilari bo'yicha bu mavzuda ikki xil xulosa bor. Ularning biri aytishi bo'yicha sivilizatsiya qachon millat yoki xalq yozishni o'rganishni boshlagandan keyin boshlanadi deydi. Va ikkinchisi esa sivilizatsiya qachonki millat hukumatni kashf qilganida, ya'ni davlat pilla poyalarini joriy etganida boshlanadi deydi. Misol uchun, men shaxsan davlat hosil bo'lgandan keyin sivilizatsiya paydo bo'lgan deb o'ylayman. Nimaga unaqaligini hozir endi tanishib chiqamiz.
chunki albatta yozish uchun ehtiyot bo'lmaganda insonlar yozmagan bo'lardi. Tasavvur qilishingizni xohlayapman. Avvalambor davlatlar paydo bo'ladi, ya'ni qishloqlar shaharlarga, shaharlar armiyalarga va bora-bora xalq pilla poyalarga aylanadi va shu tariqa hisobot uchun ehtiyoj tug'iladi. Shunda albatta hukumatdagi byurokratlar boradi, menga qara deydi, men shuncha ekinlarimiz, mollarimiz, har xil hayvonlarimiz va aholilarimiz bor. Shularni yozib yurishimiz uchun nimadir o'ylab toplaring deydi. Va albatta o'ylab topish uchun o'rtadagi muhandismi yoki o'sha vazifaga mas'ul bo'lgan inson belgilarni o'ylab topgan. Vaqt o'tib u belgilar jumlalarga, so'zlarga va savollarga aylanib, yuzlab, balki minglab yillar o'tgandan keyin xalq yozishni kashf qilgan va o'sha narsani joriy qilgan. Ya'ni qarab turibsizki, yozish bilan davlatning hosil bo'lishida ancha katta vaqt o'tgan bo'lishi mumkin va aynan o'sha sababdan davlat sivilizatsiyalarini boshlanishi deb hisoblash menimcha to'g'ri deb o'ylayman. Misr. Demak, Misr taxminan, taxminandan ancha aniqroq 6000 yillik sivilizatsiyaga ega. Ya'ni 6000 yil oldin Misrda davlat va hukumat kabi g'oyalar paydo bo'lishni boshlagan degani. Undan tashqari Misrliklar va Shumerlar deganda Mesopotamiya hududida yashagan millatni nazar tutaman, ular juda parallel sivilizatsiya bo'lishgan. Ya'ni misol uchun Shumerlar Misrliklardan oldin yozishni joriy etishgan, Misrliklar esa davlat tizimini oldin joriy etishgan. Shumerlar yerni chopishni va aroq ochishni birinchi o'ylab topishgan bo'lsa, Misrliklar dalaga har yili bir xil turdagi ekin ekmaslikni va o'sha ekinning turini o'zgartirib turishni va bitta joyga to'xtovsiz ekin ekib bo'lmaslikni o'ylab topishgan. Albatta, daladagi ekinlar va o'g'itlar haqida juda ham qiziq video tayyorlaganmiz. Izohlardagi lavha orqali ko'rib tomosha qilish esingizdan chiqmasin. Demak, Shumerlar va Misrliklar doimo bir-biriga parallel bo'lgan sivilizatsiya bo'lishgan. Ular aynan shu parallellik va yaqin do'stona raqobat tufayli juda ham katta rivojlanishga ega bo'lishgan. Demak, gullab yashnayotgan Misr miloddan avvalgi 31-yili siz Julius Caesar deb noto'g'ri aytadigan va asl ismi Gaius Julius Caesar bo'lgan Rim imperatori tomonidan bosib olinadi. Bu Caesar degan imperator shunaqangi shafqatsiz edi. Misrni bosib olishdan oldin hozirgi zamondagi Fransiya hududiga Galga, o'sha paytlar u shahar nomi Gal edi, o'ziga bo'ysundiradi. Endi bo'ysundirganda ham ular taxminan 1 million aholini o'ldirishadi. Endi tasavvur qilishingiz uchun Galda 3 million aholi bor edi. Ular 3 millionning 3dan birini o'ldirishadi, 3dan ikkinchi qismini qul qilishadi va 3-chi qismiga erkinlik berib, Kaiser ularga qarab Rim respublikasiga xush kelibsiz deydi. Albatta, chunki Gal bosib olinayotganda hali Rim imperiyaga aylanmagan edi. Rimliklar kengayishar ekan, har bir mamlakatga har xil darajada qahr ko'rsatishgan. In fact, ular O'rta Yer dengizini bosib olishayotganida Dasiya degan mamlakatni ham bosib olishgan. Endi u millatni bosib olishganda shunaqangi bosishganki, hududdagi barchani savqatsizlarcha o'ldirishgan. Shunaqangi kam inson tirik qolganidan davlatning nomi ham yo'q bo'lib ketgan. Tarixning aksariyat qismida insoniyat Dasiya qayerda joylashganligini bilmagan. Va keyinchalik bilinishicha Dasiya shunaqangi qattiq darajada bosib olinganligi tufayli o'zini butun boshli shaxsiyatini o'zgartirgan. Kimning ketidan? Albatta, uni bosib olgan mamlakatning ketidan va hozirda Dasiya mamlakatining o'rnida Ruminiya mamlakati joylashgan. Tushunyapsizda, ya'ni shunaqangi qattiq jabr ko'rganidan nomini ham o'zgartirib yuborgan, xalqini nomini ham o'zgartirib yuborganda va butun boshli ularni bosib olgan davlatni ketidan nomlangan. Ruminiya. Va nihoyat Rimliklar Misrni bosib olishganida ularning rivojlangan sivilizatsiyalarini ko'rib, Misrni oyoqqa o'tkazmasak bo'lmaydi deb ularni qattiq azoblashadi. Ya'ni Rim Misrliklarni ko'chmas mulkiga bo'lishdan, ot minishdan mahrum qilishadi. Shu ham yetmagandek, ular faqat ko'k kiyim kiyishga ham majbur qilinishadi. Albatta, buning orqasidagi maqsad xalqning ruhini sindirish va ustidan bo'lgan boshqaruvni yo'qotib qo'ymaslik edi. Misrliklarga keladigan bo'lsak, ular bir bo'ysunmas xalq bo'lishgan. Shu sabab har gal Misrliklar bosh ko'tarishganida Rimliklar Misrliklarni xochlarga yilib o'ldirishgan. Ha, ya'ni xristianlar ishonadigan Iso alayhissalomning xochga ilinib o'lishi aslida xristianlar tomonidan o'ylab topilgan narsa emas edi. Xristianlardan ancha oldin ham insoniyat u uslubdan foydalanardi. Insonlarni ular qurbon qo'yamiz deb o'ylashardi. Xoch kiyilib, mahlab o'ldirishsa.
Misrliklar kabi rivojlangan, aqlli va aholiga boy bo'lgan xalqni boshqarish uchun rimliklar eng maksimal choralarni ko'rishadi. Chunki ular bilishardiki, misrliklar qanchalik qattiq rivojlangan ekanligini. Qarang, ko'nglingizga kelgan xohlagan musiqa instrumentingizni oling va uni tarixini tekshirib ko'ring. Ayta olamanki, ularning 85-90% qadimgi misrliklar tomonidan o'ylab topilgan. Ya'ni sivilizatsiyani ancha oldin boshlanishini foydalaridan bittasi, ular hozirgi kashf etilgan aksariyat narsalarni ancha qadim zamonlar oldin o'ylab topishgan. Va aynan shu sabab ko'plab tarixchilar Yevropaning sivilizatsiyasi aslida Yevropaning o'zidan emas, balki Misr va janubdan boshlangan deb hisoblashadi. Albatta, musiqa instrumentlari unchalik katta kashfiyotlar bo'lmasligi mumkin, lekin o'ylab ko'ring. Insonlar hali beri yerni ketmonda chopib, hali g'ildiraklar ham mukammal potensialga erishmagan bir vaqtda misrliklar hozirgi kungacha yetib kelgan har xil tovush va notalar ishlab chiqara oladigan musiqa asboblarini kashf qilishgan edi. Ular hayot degan o'yinni shunchaki barchadan oldin boshlashgan edi. Hech qiziqib ko'rganmisiz qanday qilib sharq yoki g'arb kabi iboralar ishlatilishni boshlagan? Yo'q, shimol, janub, sharq kabi geografik yo'nalishlarni nazarda tutmayman, balkim Xitoyning sharqligi va Yevropaning g'arbligi haqidagi iboralar aynan nima sababdan paydo bo'lgan? Chunki geografik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, g'arb aslida bu Amerika qit'alari, Yevropa, Afrika va hatto O'rta Osiyo ham markaziga kiradi. Mayli, bu yo tomon endi sharq deb hisoblasa ham bo'ladi. Demak, Angliya. O'zi kichkintekin orol bo'lishiga qaramasdan, butun dunyoni Angliya imperiyasiga aylantirish maqsadida chegaralarini kengaytirib borarkan, jahonning qariyb 40% ni egallashni uddalashadi. Garchi 40% juda ham katta natijadek tuyulmasa ham, dunyo tarixidagi eng katta imperiyalardan bo'lgan Mo'g'ul, Chingizxonning Mo'g'ul imperiyasi ham atigi 17% ni zabt etgan edi. Kichkintekin baliqchilardan iborat bo'lgan Angliya oroli, Britaniya oroli uchun bu narsa juda ham katta natija edi. Ularning kengayish usullari juda ham oddiy bo'lgan. Ular shunchaki birma-bir o'zlaridan kuchsiz bo'lgan mamlakatlarga borishardi, bayroqlarni yerga ekib, Britaniya imperiyasiga xush kelibsizlar, endi sizlar bizga mustamlakasizlar derdi. Oyoqqa turgan xalqni ular shunchaki massacre qilishardi, ya'ni yer bilan yakson qilib tashlashardi. Bitta ham tirik odamni qoldirmay. Va aynan o'sha sababli Shimoliy Amerikaning indiyz qabilalari oq tanliliga nisbatan colonizer so'zini ishlatgan holda ularni haqorat qilishadi. Bu degani mustamlakachi degani. Buyuk Britaniyaga keladigan bo'lsak, ularda bir endi ehtiyoj bor edi. Hamma imperiyalarda bo'lgan ehtiyoj kabi. U ham bo'lsa shaxsiyat. Ya'ni ular imperiyaning ibtidosi bo'lgan hududni keyinchalik bosib olingan hududlardan ajralib turishini xohlashar edi. Maqsad esa keyinchalik bosib olingan hududlarni ruhiy boshqarish. Ular qandaydir ma'noda ular pastroq va zaifroq ekanliklarini eslatib turish edi. Chunki har qanday kengayayotgan imperiyaning eng katta xavotiri bu bosib olingan hududlarni qaytadan yo'qotishlari va umuman o'zi xalqning ustidagi boshqaruv yo'qotishlari va agar ular ruhiy jihatdan boshqarsa, bosib olingan mustamlaka bo'lgan davlatlarni u narsani oldini olishgan bo'lar edi. Va aynan shu tariqa sharq va g'arb kabi iboralar paydo bo'lgan. Bu usuldan ko'rganingizdek rimliklar ham foydalangan, Britaniya, yunonlar va hatto misrliklar ham foydalangan. Misol uchun Muso alayhissalomning davrlaridagi fir'avnga ham ahamiyat bersangiz, tarixchilarning fikriga ko'ra u King Ramses II bo'lgan. O'zingiz uchun uni tarixini o'rganib chiqsangiz bilasizki, o'zini xudo deb da'vo qilishining eng asosiy sabablaridan bittasi nafaqat uning o'zini kibri bo'lgan, balkim u aynan shu tariqa xalqini ruhan boshqarish edi. Ya'ni o'zini xudo deb da'vo qilib, xalqini qul deb da'vo qilib, to'xtovsiz xalqini manipulyatsiya qilgan, o'z kuchini suiiste'mol qilgan va shu narsani uqtirganki, ya'ni uni xalqi usiz hech qanaqa ahamiyatga ega bo'lmagan, boshqa mamlakatlar Misr aholisini hurmat qilmagan to fir'avnning mavjudligisiz. O'zi qari nimjon fir'avnning asosiy maqsadi to o'lgunicha o'z pozitsiyasini aynan shu tariqa saqlab qolish edi. Qo'rqoq oldi qo'l ko'tarar kabi u ruhiy manipulyatsiya orqali Misr aholisini boshqargan. Demak, tarixdan o'rgangan Angliya ham aynan shu strategiyadan foydalangan holda o'zining imperiyasini kengaytirishda davom etgan. Ahamiyat bersangiz, ular Xitoyni Uzoq Sharq deb nomlashgan, O'rta Osiyoni va Janubiy Osiyolarni O'rta Sharq deb nomlashgan va Arabiston va Misr hududlarini, O'rta Yer dengizida atrofidagi hududlar ular Yaqin Sharq deb atashgan. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, hamma narsa bu Yevropaning G'arb degan nomini atrofida qurilganga o'xshaydi. Как будто bu yerda G'arb va sekin kamroq bo'lgan, ulardan pastroq bo'lgan, Yaqin Sharq, Uzoq Sharq va yana ham uzoqroq Sharq degan kabi. Endi esa e'tiboringizni boshqa narsaga qaratmoqchiman.
ahamiyat bersangiz, O'rta Yer dengizining atrofida bizda juda ham ko'p ulkan sivilizatsiyalar bo'lgan. Bizda Rimliklar, Yunonlar, Misrliklar, Turklar, Finikiyaliklar va Navatiyliklar sivilizatsiyalari bo'lgan va hokazo. Albatta, bu sivilizatsiyalarning rivojiga aynan nima sababchi edi? U ham bo'lsa, O'rta Yer dengizi. Chunki xomashyolarni dengiz orqali tashish ularni karvon orqali tashishga qaraganda ancha samarali dor edi. Albatta, bu dengiz bevosita mamlakatlarning iqtisodiga katta foyda keltirishini ishorasini beryapti. Tasavvur qiling, siz agar xomashyolarni karvon orqali tashsangiz, sizda nafaqat qaroqchilarning xavfi bor, balkim tuyalarning xavfi bor. Ularning sog'lig'i uchun dorilar, ularning yemlarini, ularni himoya qilish uchun ular va otlar va kuchuklarning yemu dorilarini, ularning har bittasiga bosh bo'lib turuvchi chavandozlarni olib yurish kerak. Ya'ni karvon orqali juda ham ko'p ortiqcha kuch bo'lgan. Dengizda esa, dengizda ham qaroqchilar bo'lgan, lekin ular yakka-yu yagona xavf edi. Chunki garchi dengiz to'lqinlarga boy bo'lsa ham, to'lqinli mavsumlar, ya'ni kuz va qish oylarida mamlakatlar O'rta Yer dengizi orqali shunchaki harakatlanmagan. Dengiz orqali texnologiya, rivojlanish, bilim, talant va hikmat kabi boyliklar mamlakatlar aro tez ravishda almashilgan va aynan o'sha narsa mamlakatlarning rivojiga katta hissa qo'shgan. Videoni aynan shu yerda Yevropa sivilizatsiyasining yaxshiligiga sabab O'rta Yer dengizi deb tugatsak ham bo'ladi. Ammo agar uni qiladigan bo'lsak, dasturxonda juda ham ko'p ma'lumotlar qoldirayotgan bo'lamiz. Demak, endi g'arb va sharq kabi narsalar soxta ekanligini tushunib oldik va qaysidir ma'noda sivilizatsiyalarning rivojiga ularning geografik lokatsiyasi, ulardagi aholi va aholilarning o'rtasidagi talantlarning almashinuviga guvoh bo'ldik. Endi esa va nihoyat mavzumizni boshlasak bo'ladi. Miloddan avvalgi 15-asrga, Misr qirolligining 18-chi sulolasiga qaratgan holda boshlamoqchiman. 18-chi sulola Misr tarixidagi eng muvaffaqiyatli sulolalardan edi. Ular juda ham katta yutuqlarga erishgan. Ulardan eng muhimi bu Misr chegaralarini kengaytirish edi. Ular g'arbdan Libiya hududlarigacha, janubdan Shimoliy Sudangacha va sharqdan Suriya, shimoldan esa Falastingacha zabt etib, bir necha mamlakatlarni boshqargan holda dunyo tarixidagi birinchi imperiyani tashkil qilishadi. Ha, albatta, Yevropaning sivilizatsiyasini asosi bo'lgan imperializm aslida Misrda yaralgan. Undan tashqari Misrliklarning 18-chi sulolasi biz hozirgi kunda ko'p ishlatadigan Yandex servisini ham joriy qilishgan edi. Ha, Yandex servisini. Tasavvur qiling, siz miloddan oldingi 15-chi va 12-chi asrlar o'rtasida yashaysiz va keling, siz kiringizni yuvishingiz kerak. Nima qilardingiz? Kiringizni tog'oraga solardingiz, toshning ustiga siz o'zingizni uy raqamingizni qo'yib, eshingingizni tagiga tashlab qo'yardingiz. Albatta, kir yuvchi insonlar u kirni olardi, daryoga borib kiringizni yuvib kelardi va kelgandan keyin sizdan pulini olishardi. Yoki tasavvur qiling, siz ro'zg'or qilishingiz kerak va Misr kabi megapoli shaharda yashaganingiz uchun ishingiz ko'p, vaqtingiz yo'q. Shunda nima qilardingiz? Toshga siz ro'zg'oringiz uchun kerak bo'lgan narsalarning listini yozardingiz va uni ko'chadagi yugurdagi bolaga berardingiz, u bola borib bozordan ro'zg'or qilib kelardi. Boshqachasiga aytganda, Misr bizga hozir ishlatayotgan Yandex va dostavka servisini bizdan 35 asr oldin joriy qilgan edi. Qanchalik qiziqarli narsa bu. Hammani xayoliga kelishi mumkin. Jinoyat qanaq qilib u paytdagi insonlar o'zini kiyim-kechagini va pulini o'g'irlatib qo'ymagan bunaqa servislarga? Chunki agar siz miloddan avvalgi 15-asrda Misrda yashagan bo'lsangiz, qonun-qoida shundan iborat ediki, agar siz jinoyatga guvoh bo'lsangiz, albatta mirshablarga xabar berishingiz kerak edi va xabar bermasangizda jinoyatchi tutilsa, siz ham jinoyatchining sherigi sifatida jazolangan bo'lardingiz. Tasavvur qilyapsizmi? Nafaqat Misr 35 asr oldin Yandex'i tashkil qilgan. Balkim ular shaharning xavfsizligini ham ta'minlagan. Ya'ni Misr aynan shu tariqa o'sha paytlardagi balkim hozirgi eng xavfsiz shaharlardan bo'lgandir. 18-chi sulola davrida Misr yana ham bitta katta o'zgarish qilishadi. Ya'ni ular tarixni yangi darajaga olib chiqishadi. Ya'ni Misrda 18-chi sulola davrida insonlarni qayd etish boshlanadi. Ya'ni ular kim tug'ib, kim o'layotganini, kim qayerda yashashini, qayerda ishlashini va kim kimning otasi yu farzandi ekanligini qayd etib borishardi. Undan tashqari ularda manzil tizimi bo'lib, bu degani ularda markaziy pochta servislari ham bo'lgan. Undan tashqari Misrda Fravning og'zidan chiqayotgan gapni yozib oluvchi, hukumat va xalq o'rtasidagi muomalalarni qayd etuvchi va tashqi mamlakatlarda bo'layotgan yangiliklarni yozib oluvchi tarixchi tashkilotlar ham bo'lgan.
Bu narsani bilishimizning sababi chunki bizda insoniyatda hozirgi kunda 35 asr oldin Misrda yashagan insonlarning manzillari yozilgan toshlar, ularning ro'zg'or listlari, ularning bir-biriga yozgan sevgi xatlari yu biznes planlari barchasi ekzemplyar sifatida bor, mavjud. Bunga boshqacha nuqtai nazardan qarayotgansiz, biz 35 asr oldin Misrda yashagan insonlar haqida 200 yil oldin Amerika hududida yashagan insonlarga qaraganda ko'proq bilamiz. Va bularning barchasining sababi giperxronika, ya'ni tarixni ultra detallar bilan qayd etib borish. Albatta, hozirgi kundagi misollarga bo'lishi mumkin bizning Instagram va har xil ijtimoiy tarmoqlarimiz. Chunki agar men ertalab kirib kafeda ovqatlanadigan bo'lsam, uni Instagramga post qilaman. Albatta, u Instagramning arxivida qoladi. Va men rad etmasdimki, agar Instagram o'sha narsalarni keyingi 200, 300, balki 1000 yil davomida saqlab qo'yotgan bo'lsa va bu narsa dunyo bo'yicha milliardlab insonlarning hayotida sodir bo'lib qoyotdi. Aynan o'sha narsa 35 asr oldin Misrda tashkil topgan. Vaqtni esa endi miloddan avvalgi 6 asrga tezlashtiramiz. Fors imperiyasini yaratgan Kurush ismli inson bo'lgan. O'zbekchalab tarjimasi uni Kir bo'lgan. Uning o'g'li Kir 2 bor edi. Demak, Kurush Fors imperiyasini yaratganda dunyo tarixidagi juda ham bir ajoyib to'g'ri ishni qiladi. U imperiyani yaratarkan dunyodagi birinchi erkinlik konstitutsiyasini joriy qiladi. Ana bo'lmasa, G'arb o'zini erkinligi va demokratiyasi bilan Sharqdan ajratib turishiga qaramasdan, aynan o'sha narsa 26 asr oldin Fors imperiyasida tashkil topgan edi. Demak, bu erkinlik konstitutsiyasiga ko'ra Fors imperiyasida birinchi marta qullik man etiladi. Undan tashqari Kurush imperiyada din erkinligiga kafolat beradi. Nafaqat kafolat beradi, balki bu narsaga u targ'ib qiladi. Shunaqangi darajada targ'ib qiladiki, uning aytishi bo'yicha siz qaysi din vakili bo'lishingizdan qat'iy nazar, davlat xazinasidan foydalangan holda o'zingizni diningizni ibodat xonasini qurdirish huquqiga ega bo'lgansiz va albatta bu ishni rostdan ham qilgan. Misol uchun Bobil imperiyasi, ya'ni bizning tilda Babilon imperiyasi Falastinni bosib olganda ular Bobil shahriga o'zlari bilan yahudiylarni majburlab olib kelishgandi. Albatta, qulchilik uchun emas, balkim shunchaki majburlab olib kelishgan edi. Vaqt o'tgandan keyin Kurush Bobilni bosib olganida Bobildagi majburiy yashayotgan yahudiylarni ko'radi, ularni qaytib Falastinga ketishlarini buyuradi. Falastinga qaytib borgan yahudiylar esa Sulaymon alayhissalomning ma'badlari, ya'ni masjid, ibodatxonalarini Bobilliklar tomonidan yer bilan yakson bo'lganini ko'rishadida, erkinlik konstitutsiyasini eslagan holda Kurushga murojaat qilishadi va qaytadan yaxshiroq va hashamatliroq bo'lgan ibodatxonani qurishni talab qilishadi. Kurush va'dani berib qo'ygan tufayli albatta u narsaga rozi bo'ladi. Lekin o'z ko'zlari bilan ibodatxonani ko'rar ekan, u narsani yer bilan bir tekis bo'lib ketganini ko'rib, hayron qoladi va u unga qarab aytadi: "Bu narsani faqatgina bir turdagi insonlar qila oladi. U ham bo'lsa Misrli injenerlar, ya'ni quruvchilar." Va aynan shu tariqa Kurushning qarori asosida Misrlik injenerlar Fors oltinidan foydalangan holda Sulaymon alayhissalomning ibodatxonasini ustiga qaytadan yangi versiyasini qurishadi. Oradan 30-40 yil o'tib esa filosofiya dunyoga keladi. Faylasuflik. Filosofiya Tales degan faylasuf tomonidan Milutes, ya'ni Mil shahrida paydo bo'ladi. Ko'p vaqt o'tmay bu faylasuflik esa qadimgi Yunonistonning Afina shahrigacha yetib boradi. Afinaliklar bu fanni sevib qolishadi. Xuddi trendga o'xshab hamma faylasuflik bilan shug'ullanishni boshlaydi. Qizig'i shundaki, Yunonistonda bir ayol yashagan. Uning ismi Aspaziya edi. Xuddi hamma trendni yaxshi olib ketadi, yomon olib ketgandek, Aspaziya bu fanni masteriga aylanadi. Va Aspaziya hayoti davomida butun jahon tan olgan Sokratni faylasuf qilib tarbiya qilib katta qiladi. Qizig'i shundaki, agar siz hozir Google ga kirsangiz yoki qandaydir kitobiy manbalardan tekshirsangiz, Aspaziya afsona ekanligini topasiz. Buni sababi, u paytlarda xristianlar ayollarni erkaklardan kamroq inson deb hisoblashgan. Ya'ni ular ayollar lider, yetakchi, olim, o'qituvchi bo'lishlarini qoralagan. Aynan shu sabab o'tmishdagi tarixchilar ayollarni tarix varaqlaridan o'chirishga qattiq harakat qilishgan. Bir o'ylab ko'rsangiz, Aspaziya Sokratga falsafani o'rgatganini Sokratni o'zi qayd etgan. Agar Aspaziya bu afsona bo'lganida, Sokrat u haqida gapirmagan bo'lardi. Chunki Sokratning o'zi faylasuf, u ertakchi emas. Unga nima foydasi bo'lardi Aspaziya haqida gapirib? Afsonaviy inson haqida gapirib. Aynan o'sha sababli hozirgi kunda insoniyat Aspaziya haqiqiy ayol bo'lganligiga, Sokratning o'qituvchisi bo'lganligiga ishonishadi. Demak, bu hodisalar sodir bo'lar ekan, asrlar davomida Yunonlar va Forslar to'xtovsiz bordi-keldi jangda edi.
va nihoyat forslar jang qilishni to'xtatganida aql bovar hodisa sodir bo'ladi. Aleksandr Makedonskiy yo'q joydan forslarni va yunonlarni bosib oladi. Aytib o'tmoqchiman, Aleksandr ismini o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsangiz, Google'da Iskandar Zulqarnayn chiqib keladi. Buni nafaqat islomiy tarix, balkim dunyoning boshqa o'lkalaridagi olimlar ham va tarixchilar ham u ikkita insonni bir xil emasligini tan olgan. Aleksandr Makedonskiy va Iskandar Zulqarnayning bitta insonligi haqidagi gaplar malayziyaliklarni arab tilidagi tarix kitoblarini tarjima qilishgandagi xatolikdan kelib chiqqan. Ya'ni o'sha tarjimadagi xatolik tufayli tariximizda endi o'sha ikki insonning birligi haqidagi mishmishlar tarqalishni boshlagan. Bularning barchasiga malayziyaliklar aybdor ekanligini o'z qidirib bilib olsangiz bo'ladi. Shunday qilib oradan vaqt o'tib, Aleksandr qurgan Yunon sivilizatsiyasi va imperiyasi sekin-astalik bilan qulashni boshlaydi. Ularning o'rniga endi Rimliklar keladi. Rimliklar juda ham kuchli armiya bo'lishgan. Ular qulagan Yunon imperiyasini qayta tiklashadi va o'zlarini qilishadi. Bu hodisalar payti Forsiy imperiyasi ham Aleksandrga tiz cho'kkandan keyin o'ziga kelib oladi. Va ikki tomon oyoqqa turib olgandan keyin esa ikki tomon o'rtasida ayanchli jang bo'ladi. Bordi, keldi. Bu to'qnashuvlar miloddan avvalgi 53-yilda boshlanib, to islomning ibtidosigacha. To'g'rirog'i 633-yili musulmonlar fors hududlarini bosib olishni boshlagunlarigacha salkam 7 asr davom etadi. 7 asrlik jang. Tasavvur qilyapsizmi? Qonga, g'arazga, alamga, qasos hislariga to'la to'qnashuvlar. Aynan shu talofatlarning o'rtasida biz o'tkazib yuborishimiz mumkin bo'lmagan muhim hodisalar ham sodir bo'layotgandi. U ham bo'lsa, buyuk kutubxonaning tashkil topishi. Xo'sh, qarang. Ozgina orqaga Aleksandr Makedonskiy forsni bosib olgan paytlariga qaytsak, uning sherigi bor edi. Ptolemey 1. Qizig'i shundaki, Aleksandr Makedonskiy o'lganida u Misrni Yunon imperiyasidan ajratib oladi va o'z boshqaruviga ham olib olgan edi. Aleksandr Makedonskiy esa qachon Rimliklar Yunon imperiyasini bosib olganida o'ladi va Ptolemey o'shanda Misrni ajratib olib o'zining imperiyasini yaratadi. Undan tashqari Ptolemey Misrda fravillik ham qiladi va u o'z davrida buyuk kutubxonani, Aleksandriya kutubxonasini tashkil qiladi. Uning g'oyasi shunday ediki, kutubxona dunyoning fleshkasi, xotira kartasi bo'lishini xohlardi. Ya'ni barcha ma'lumotlarning nusxalari shu kutubxonada saqlanishini xohlardi. Va dunyoning eng birinchi muzeyi ham aynan shu kutubxonada tashkil qilinadi. Binolardan birini ular o'sha davrlarning eng so'nggi rivojlangan texnologiyalarini ommaga ko'rsatish uchun ochishgan. U paytlar avtorlik huquqlari degan narsa bo'lmaganligi uchun birinchi muzeyning g'oyasi siz u yerga borib, u yerdagi rivojlangan texnologiyalardan ilhom olib, o'zingiz yangi bir narsani ixtiro qilishingiz va kelajak avlod uchun bir nusxa o'sha muzeyga qaytib olib kelishingiz kerak edi va sivilizatsiya rivojiga shu tariqa hissa qo'shishingiz edi. Qizig'i shundaki, bu binoning nomi muzey edi. Ya'ni u binoga keyinchalik biz zamonaviy lug'atdan kelib chiqqan holda tarjima qilib nom qo'ymaganmiz, balki u birinchi muzey degan so'z bilan nomlangan obyekt bo'lgan. Ya'ni ko'rib turganingizdek, muzeylar aslida san'at asarlari uchun emas, balkim texnologiyalar rivoji uchun bo'lgan g'oya edi. Bu kutubxonada umumiy taxminan 1 millionga yaqin kitob bo'lgan. Qissaga qaytadigan bo'lsak, Ptolemey Aleksandr o'lganidan keyin Misrni ajratib olgan, buyuk kutubxonani tashkil qilgan va vaqt o'tib Misrliklar ham Rimga tiz cho'kkan edi. Qizig'i shundaki, bu kutubxonaning davrida Misrda Aleksandriya Heroni, ya'ni Iskandariya Heroni degan injener ham bor edi. U birinchilardan bo'lib bug'li mexanizmlarni ixtiro qilgan inson bo'lgan. Ya'ni u bug' hosil qiladigan bosimdan energiya sifatida foydalanishni o'rgangan va o'sha energiyaning qonunini kashf qilgan edi. Afsuski, Heron bu texnologiyani rivojlantirish imkon topa olmaydi, chunki unda vaqt yetmay qoladi. Vaqt yetmay qolganining sababi esa Heron yashayotgan damlar xristian dini endi paydo bo'lgan dim edi va Rim xristian diniga o'tgan edi. Rimning xristian diniga o'tishi imperiyaning texnologik rivojini to'xtatishi bilan boshlanadi. Ya'ni rimlik byurokratlar imperiya yetarlicha rivojlangan, bu yog'iga rivojlanmasak ham bo'ladi degan g'oyani targ'ib qilishgan edi. Aynan o'sha sababli Heron kashf bo'lishi mumkin bo'lgan ko'p ixtirolarni kashf qila olmaydi. Undan tashqari milodiy 391-yili Rimning rivojlanishining shart emasligi haqidagi g'oyalari eng cho'qqisiga chiqadi. Chunki o'sha yili imperator Teodosiyning qarori bilan nafaqat xristian dini rasmiy dinga aylanadi, balki g'ayridinlar imperiya hududida noqonuniy shaxslarga aylanishadi. Ular yo mamlakatdan chiqib ketishlari, yo xristianlikni qabul qilishlari kerak bo'ladi. Shu yerda vaqtni ozgina pauza qilamiz. Misrning Iskandariya shahri o'sha davrlarning eng yahudiylarga boy hududi edi. Dunyo bo'yicha miloddan avvalgi 308-yilda tug'ilgan Ptolemey 2-ning davrida u o'sha shahridagi yahudiylar uchun ajoyib bir ish qiladi.
Qiziq shundaki, yahudiylar Misrning mahalliy aholisi bo'lganligi uchun ular ibroniy tilida, ya'ni Tavrotning tilida gaplasha olishmas edi. Shu sabab Ptolemey II 70 ta ravvinlarni, ya'ni yahudiylarni imomlarini oladi-da, Tavrotni ibroniy tilidan yunon tiliga o'tkazishni, tarjima qilishni buyuradi. Maqsadi esa Misrli yahudiylar o'zlarining buyuk kitoblariga ega bo'lishlari edi. 70 ta tarjimani olib, xatoliklarni to'g'rilagandan so'ng ular bitta kitobga birlashtirishadi. Va qarabsizki, yahudiylar uchun yunoncha Tavrot paydo bo'ladi. Endi vaqtni davom ettirsa ham bo'ladi. Rim imperiyasidagi Misrga qaytadigan bo'lsak, 391 yili xristian dini rasmiy dinga aylangandan so'ng senat a'zolaridan biri farmon beradi. Farmonga ko'ra, imperiya hududidagi barcha yahudiylar va mushriklarni qirib tashlash buyuriladi. Misrda yahudiylar bir joyda yashaganligi uchun ular yahudiylarni bitta qoldirmay qirib yuborishadi. Mushriklarga keladigan bo'lsak, ular aralash yashashardi. Shu sabab ularni topish qiyin bo'ladi. Rimliklar avval ham eshik-meshik yurib, mushrikmisan, nasroniymisan deb so'rashni boshlashadi. Nimagadir bu narsa ish bermaydi, chunki hech kimni o'lgisi kelmagan edi. Shunda ular ajoyib bir yechim topishadi. Ular eshiklarni taqillatishadi-da, agar qaysi qo'shnilaring seni mushrikligini etmasang, seni o'ldiramiz deyishadi. Shunda hamma qo'shnilarni chaq beradi. Kim kimni chaq berayotganini hisob kitob qilib, agar ko'pchilik bitta insonga chaq berayotgan bo'lsa, u insonni borib, ortiqcha savollarsiz shunchaki o'ldirib tashlashgan. Qarabsizki, birma-bir odamlar bir-birini sotib beradi va endi Rim mushriklardan ham xalos bo'ladi. Mushrik deganda ular peyganlarni, ya'ni but sanamlarga sig'inuvchi insonlarni va har xil yunon xudolariga ishonuvchi insonlarni nazar tutishgan. Shundan so'ng hukumat Aleksandriya kutubxonasiga borishadi. U paytlar buyuk kutubxona Gepatiya ism ayol tomonidan yurgizilayotgan edi. Gepatiya mushrik bo'lmagan, u teist bo'lgan. Teist nimaligini bilmoqchi bo'lsangiz, ateist so'zidan olingan so'z. Ateist xudo borligiga ishonmasa, teist xudo borligiga ishonadi. Lekin uni insonlar o'rtasidagi sifatlarga ishonmaydi. Ya'ni misol uchun biz Allohni xudo deb bilamiz. Hindlar esa sigirni xudo deb biladi yoki o'zini qandaydir buddalarni xudo deb biladi. Teistlarning g'oyasi bo'yicha biz inson sifatida xudoga sifat bera olmaymiz, uni tasvirlay olmaymiz deyishgan. Ya'ni Gepatiya teist edi, shu sabab u yaratuvchi borligiga ishonardi, lekin xristianlarning xudosiga ishonmagan va aynan shu sababli u xristianlikni tan olmagan. Gepatiya kutubxonani yurgizgan inson sifatida u ham domla edi va juda ham ko'p o'quvchilari bo'lgan. O'quvchilarning aksariyati esa mushrik bo'lgan, ya'ni ular yunon mifologiyasiga ishonishgan. Shu sabab kutubxona ham, Gepatiyaning o'quvchilari ham yer bilan yakson bo'ladi. To'g'risini aytsam, Gepatiyaga nima bo'lganini bilmayman, lekin ishonaman, topsa bo'ladi nima bo'lganligini. Lekin jamiyat sifatida bizga omadimiz kelib qoladi, chunki bizda hozirgi kunda o'sha kutubxonadagi kitoblar bor, ya'ni insoniyat o'sha kitoblarga ega, garchi o'sha kutubxona yer bilan yakson bo'lib ketgan bo'lsa ham. Chunki bu kutubxona yonib yakson bo'lishdan bir necha 10 yillar oldin Eron, ya'ni o'sha partlardagi Fors imperatori buyuk Shapur bu kutubxona haqida eshitgandan so'ng juda ham hasadi kelgan edi. Shapur o'z davrida Rim imperatorlaridan birini ustida g'alaba qozongan edi va Rim imperatori Valerianni va uni ikkita legion degan armiyalarini hibsga olgan edi. Legionlar bu Rimlarning spetsnazlari bo'lgan. Ular 6000 ta maxsus mashg'ulotdan o'tgan, juda ham mohir va qo'lidan ko'p ishla keladigan askarlardan iborat armiyalar bo'lgan va Rim imperatori buyuk Shapur o'sha ikkita legionni o'ziga olgan edi. Ular legionlardan bittasini Xitoyga sotadi. Chunki ular spetsnazlar, Xitoylar uchun bu spetsnazlar mulk bo'lgan. Sotuvdan olgan pulni oladi-da, legionlarning ikkinchi armiyasiga qul sifatida shahar qurdiradi. Shaharning nomi Gandi Shapur bo'lgan. Gandi Shapurda buyuk Shapur akademiya ham ochadi. Akademiyadan ochishdan maqsadi esa u xuddi Misrdagi Aleksandriya kutubxonasi kabi yerning repositoriyasi, ya'ni uni xotirasiga ega bo'lish edi. Va afsuski o'sha paytlar Forslar, Rimliklar yoki Yunonlar bilan muomalasi yaxshi bo'lmaganligi uchun Aleksandriyadagi kitoblarni nusxalay olmagan va shu sabab majbur bo'lgan Forslar Hind va Xitoylarni hikmati ularni bilimi bilan kutubxonani to'ldirishgan. Shu bilan buyuk Shapurning vaqti o'tadi va o'zidan keyin juda ham ajoyib yodgorlik qoldiradi aynan shu kutubxonani. Garchi buyuk Shapurning vaqti o'tib ketishiga qaramasdan Forslar u kutubxonani bilimga to'ldirishga juda ham chanqoq bo'lishadi. Chunki Forslar o'sha paytlarda eng bilimga chanqoq sivilizatsiyalardan bo'lishdi. Ko'zi kun namas kunida sinadi deyishgandek, bir kuni ularni omadi keladi.
Rimning Aleksandriya kutubxonasiga qaytadigan bo'lsa, kutubxona yonib kul bo'lganida kitoblarning bir qismi yunonlar tomonidan saqlab qolingan edi. Yong'indan so'ng ular kitoblarni Afina akademiyasiga olib borishadi. Ko'p o'tmay Rim hukumatı imperiyadagi barcha akademiyalarni band qilishadi. Ularning g'oyasi bo'yicha hukumat beradigan ta'lim yetarli edi va boya aytib o'tganimdek, ular endi rivojlanishga ehtiyoj yo'q deb hisoblashardi. Afina akademiyasini ham talon-taroj qilishni buyurishganida, yunonlarning bir qismi akademiyadagi Aleksandriya kutubxonasidan kelgan barcha kitoblarni yig'ib kemaga ortib, ularni Fors imperiyasiga panoh so'rab olib ketishadi. Forslarga bo'lib ular bizga boshpana kerak, biz Rim imperiyasida yashay olmaymiz deyishadi. Buni eshitgan forslar kulga qistab, albatta kim u ahmoqonalarni qo'l ustida yashagisi keladi deydi. Shunda yunonlar ularga qarab, yo'q, bizga boshpana kerak emas, bizani kitoblarimizga kerak deydi. Tushunmadim, nima deding degan forslar bir kema kitoblarning asl manbasi qayerdaligini bilgandan so'ng nafaqat yunonlarni ularni kitoblarini ham qo'l ochib kutib olishadi. Bu hodisa Fors imperiyasi uchun juda ham katta narsa edi. Chunki rimliklardan farqli o'laroq forslar bilimga chanqoq bo'lishgan va Aleksandriya kutubxonasidan kelgan dunyoning eng zo'r bilimi nafaqat ularning ruhini ko'targan edi, balkim Gandi Shapurdagi kutubxonaning jahon miqyosidagi saviyasini ham necha o'lchamni ko'targan edi. Endi qissaning umumiy tasviriga keladigan bo'lsak, shuncha ishlarning bari Fors va Rim imperiyasi o'rtasida bo'lib o'tgan 7 asrlik jang mobaynida bo'layotgan edi. Shunga qaramay urush davom etadi. Etib o'tilgan hodisalardan so'ng Fors imperiyasi yanada kuchayishni boshlaydi, sekin-astalik bilan Turkiya, Suriya, Falastin va Misr hududlarini barini egallaydi. Forslar sekin-astalik bilan Rimning qulashiga ham majbur qilishayotgan edi. Balkim qulatishardi ham. Afsuski peshonalariga yozmagan ekan, chunki aksiga olib Rimni bosib olayotgan bir vaqtda Fors qo'mondonlaridan biri sabotaj uyushtirib Fors imperatorining o'rniga o'tirib oladi. 2 kun o'tmay uni so'yib ketishadi. Shu kabi kichkintakkina 2 kunlik qichqoq tutishi Rim imperiyasi uchun yetarlicha strategik ustunlik beradi va o'z chegaralarini himoya qila olishda sharoit yaratib bera oladi. Va aynan o'sha sababli tarixchilar Forslar Rimliklarni bosib ola olmaganligiga ishonadi va aynan o'sha sabotaj tufayli. Bu holat 600-yillarning boshlarigacha sodir bo'ladi va keyin ajoyib bir hodisa sodir bo'ladi. U ham bo'lsa, islomning bu dunyoga kelishi. Islom dunyoga kelishi haqida alohida epizod obormoqchiman, lekin politik tarixga qaytadigan bo'lsak, 632-yil payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam vafot etadilar. Vafot etganlaridan keyin birinchi bo'lib xalifa sifatida Abu Bakr xalqni boshqaruvini oladi. Qiziq shundaki, arablarda xalifa tizimi bo'lardi. Xalifa tizimini imperializm yoki fravon hukumat tizimidan qanaqa boshqachaligini juda ham yaxshi bilasizlar. Bu unga alohida to'xtalib o'tamiz. Qisqaga qaytadigan bo'lsak, Abu Bakr payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'lgan yillari Arab yarim oroli bitta boshliq tomonidan boshqarilishini buyuradi va bir yil ichida jahon tarixida birinchi marta butun boshli Arabiston yarim oroli peninsulasi bitta hukumat tomonidan boshqarilishi boshlaydi. Ya'ni payg'ambarimiz vafot etgan yillarning o'zida butun Arabiston Quraysh tomonidan bosib olinadi. Oradan bir yil ham o'tar o'tmas Abu Bakr ikkita armiyani zabt etish uchun chiqarib yuboradi. Bittasini Forsiy imperiyaga, ya'ni Eron, Iroq tomonga, ikkinchisini bo'lsa Rim imperiyasi tomonga. U armiyalarni soni dushmanlikiga qaraganda ancha kamroq edi. Texnologiyalari dushmanlikiga qaraganda ancha yomonroq edi. Resurslari dushmanlikiga qaraganda ancha yomonroq edi. Shunga qaramasdan keyingi bir necha 10 yillar davomida musulmonlar g'arb tomondan Falastingacha bosib oladi. Sharq tomondan Bag'dodgacha bosib oladi. Rim va Fors imperiyalari bir-birini 7 asrdan beri jang qilib bosib ola olmayotgan hududlarni bir necha 10 yillar davomida musulmonlar son jihatdan kam bo'lib turib, texnologiya jihatdan pastroq bo'lib turib bosib oladi. Qaranglar, arablar juda ham g'alati bir armiya edi. Ular juda ham mohir bo'lgan, ya'ni bosib olishga usta bo'lgan. Lekin shunga qaramasdan ular rimliklarga o'xshab bosib olgan hududlarni qul qilishmas edi yoki xochga olib ilib yoqishmas edi odamlarni yoki o'ldirib yuborishmas edi mass crucify qilib. Ular shunchaki borishardi, bosib olishardi va nalog to'lattirishardi. O'sha paytlarni davrida, ya'ni zamonaviy sivilizatsiyadan oldin siz davlatingiz bosib olingandan keyin yagona jazoingiz nalog to'lash bo'lsa, bu dunyodagi eng zo'r bosib olishlik hisoblanadi. Hattoki hozir ham, chunki hozir ham davlat bosib olganida nafaqat nalog to'latyapti, balki undan tashqari butun boshli resurslardan foydalanyapti va undan tashqari necha kishini o'ldiryapti davlat bir-birini bosib olganida. Demak, arablarga qaytamiz. Ular Bag'dodni bosib olishganda Fors imperiyasi 1200 yoshda edi. Tasavvur qilyapsizmi? Endigina ona bag'ridan tug'ilgan bola
o'ziga 12 yil qotdi keladigan bolani chochib tashlayapti. Utiminni Fors imperiyasini bosib olganida arablar xuddi shunaqa hodisa sodir bo'lgan edi. Ya'ni 1200 yillik texnologiya, tarix, politika ustunliklar juda ham ko'p edi. Fors imperiyasining atrofidagi nechta imperiyalar bilan bo'lgan munosabatlari yaxshi edi. Ularda juda ham ko'p resurslar bor edi. Arablar shunchaki kichkintakkina qishloq edi. Arablarni hech kim bilmas edi borligini. Aynan o'sha sababli oldingi tarixda Rim va Fors imperiyasi tarixida arablarga hech kim tegmagan. Chunki Rimliklar ham, Forslilar ham Arabiston yarim orolida birov yashashiga ishonmas edi. Ular shunchaki o'ylashardi, qabilachilar, kichkina qabilalar yashaydi deb o'ylashardi. Bilishganligi uchun resurslar yo'qligini. Rimliklar ham bosib olmagan Arabiston yarim orollarini, Forslar ham bosib olmagan. Endi hech kim borligini bilmagan bu qabila azgina vaqt o'tmasdan butun jahonni juda ham katta qismini bosib olgandan keyin juda ham boshqa katta imperiyalarni e'tiborini tortadi. Va u yog'ini bilasizlar, tarixi u yog'i endi salb yurishlarga aylanib ketdi. Endi qissaga qaytadigan bo'lsak, arablar juda ham boshqacha bosib oladigan xalq bo'lganligi uchun ular bosib olgandan keyin borishardi. Misol uchun Bag'dodga. Manga qaralaring, sallar shu imperiyani 1200 yildan beri boshqarib yuribsizlar. Biz bilmaymiz qanaqa qilib boshqarishni. Shuning uchun sallar bizani o'zlaringni hukmronlaring deb tan olasizlar. Tan olganlaringdan keyin eng asosiy davlat tizimini o'zgartiradigan narsalarni biza bilan kelishasanlar va qolgan ishlarni o'zlaring qurasanlar deydi. Ya'ni byurokratlar joyida qolgan, hukumat a'zolari, senat deysizmi, vazirlar deysizlarmi, boshqaruvchilar hammasi joyida qolgan. Faqatgina shoh o'rnidan ketgan. Va bu turdagi tuzib olish hamma xalqqa yoqqan. Forslarga ham, Misrliklarga ham, Yunonlarga ham, Rim imperiyasining hududlariga ham, Yevropa, Turkiya barcha hududlariga bu turdagi bosib olinish, ya'ni bosib olgandan keyin faqatgina asosiy kontrolni olib qo'yib, qolgan hamma narsani o'z holida qaytarish juda ham ko'pchilikka yoqqan. Undan keyingi nuqta, arablarning qizuv tomoni ular ilmga chanqoq bo'lishgan. Ular Gandi shapkuni bosib olishganda, ya'ni Fors imperiyasidagi Aleksandr kutubxonasini kopiyasini ular qarashadi-da, nima bu deyishadi. Eronliklar bu akademiya deyishadi. Arablar qarab, akademiya nima deyishadi? Eronliklar bo'l, bu yerda narsalarni o'rgansang bo'ladi va butun dunyoning ma'lumotlari mana shu yerda joylashgan deyishadi. Arablar okey, olib kir bizani deydi. Eronliklar okey, mayli olib kiramiz deydi. Arablar kirgandan keyin kitoblarni ko'rib lol qoladi. Shuncha ma'lumot bitta dona zidaniyadaligini ko'rib o'zini yo'qotib qo'yadi. O'rgat deydi. Keyin eronliklar majburlikdan o'rgatishni boshlaydi. Garchi bosib olishganni boshidan o'rganishni boshlanishiga qaramasdan, o'rtacha 8-asrlargacha olimlar tomonidan Gandi shapurdagi bilimlar arab tiliga o'zgartirilmaydi. 8-asrdan keyingina boshlanadi Gandi shapur akademiyasidagi kitoblar arab tiliga tarjima qilinishni boshlaydi. Va o'shandan keyin imperiyani juda ham katta qismi endi arab Gandi shapurdagi kitoblarga bo'lgan do'stupi ochiladi. Va albatta arablarni ilmga bo'lgan qiziqishi va bosib olgan hududlarida xristianlarga o'xshab kutubxonalarni, akademiyalarni bosib olmasligi juda ham katta yordam beradi. Va aynan o'sha sababli islomiykan urug'lardan bizada Xorazmiy kabi olimlar paydo bo'ladi. Xorazmiy haqida juda ham yaxshi bilasizlar, maktablarda o'rganganmiz. Qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, Xorazmiy to katta bo'lib, o'zini faoliyatini boshlamagungacha butun dunyo Rimni raqamlashtirish tizimini ishlatardi. Bilasizlar, Rimni raqamlashtirish tizimida juda ham qiyin qo'shish, ayirish, ko'paytirish soatlab vaqt ketadi kattaroq raqamlarda. Va Xorazmiy o'zining qobiliyatlarini ishga solgan holda arab tilidagi arabcha raqam tizimini o'ylab topadi. Shunday ekan, har gal ertalab turganingizda soatdagi nomerlarni ko'rib qanchalik tushunish osonligini bilganingizda Xorazmiyga duo qilib qo'ying. Joy jannatdan bo'lsin. Shu tariqa Xorazmiy o'zi bilmagan holda butun dunyoni hayotini o'zgartiradi. Ba'zi hollarda o'ylab qolaman, agar arab tiliga raqamlashtirish tizimi ish bermaganda, balkim bizada hozirgi kundagi texnologiyalar bo'lmagan bo'lardi deb. Xorazmiydan ozgina vaqt o'tib, Farobiy dunyoga keladi. Farobiy juda ham qiziq olim edi. Farobiy metafizika faniga asos soladi. Metafizika degani atrofimizdagi bor narsalarni mohiyatini, ularning xislatini va ularning borligini o'rganadigan fan degani. Ya'ni nega sayyoralar aynan dumaloq? Nega to'rtburchak bo'lmadi yer? Nega dumaloq? Nega yulduzlar joylashgan joyda joylashgan? Ularning orqasidagi sababni qidirishga harakat qilardi. Yo'q, qidirganda u nimaga Alloh o'sha narsani qaror qildi deb qidirmas edi. Yo'q, aynan qaysi turdagi hodisalarning zanjiri yulduzlarni borib o'sha joyga joylashganini sharoit yaratib berdi degan sababni qidirardi. U ham qaysidir turda fizika edi. Lekin metafizika sifatida u o'shani orqasidagi hikmatni ham qidirish bo'lardi. Va aynan o'zini shu narsalarga qiziquvchanligi sababli Farobiy o'z asrini eng kuchli olimlardan bo'lib qoladi. Farobiy undan tashqari dinga ham qiziqardi, ya'ni dindagi bilimlar va o'sha narsalarni polni o'rganishni xohlardi. Farobiy Alloh yaratgan hamma narsani, quruqlikni ham, suvni ham, hammasini o'rgangisi kelardi. U limit xohlamas edi.
va bu narsa noto'g'ri narsaligini bilardi Farobiy. Qaysi ma'noda? O'sha paytda hukumat tizimiga qaraganda bu narsa noto'g'ri narsaligini Farobiy juda ham yaxshi bilardi. Va aynan o'sha sababli Farobiy yozgan aksariyat kitoblarini tirik payti chiqarmagan va balkim aytganki, o'lganimdan keyingina bu kitoblar chop etilsin deb vasiyat qoldirib ketgan va aynan shu sababli ham biz Farobiy haqida unchalik katta informatsiyaga ega emasmiz. Ya'ni uni hayotini detalli bo'lgan informatsiyalarga, ma'lumotlariga. Farobiyning muammosi bo'lardi. Farobiy islomga ishonardi, albatta, va Allohning sifatlarini orqasidagi hikmatlarni qidirardi rasa. Demak, islomga ishongan sifatida Farobiy bilardi, Alloh rahmli va mehribon, Ar-Rahman, Ar-Rahim va o'ylardi. Agar Alloh rahmli va mehribon bo'lsa va musulmonlarning jannatga tushishini xohlayotgan bo'lsa, boshqa dinlarchi derdi. Axir Allohning 99 ta sifatlaridan bittasi bu Allohning oqilligi, uni adolatligi-ku deydi. Va shu tariqa juda ham ko'p o'ylaydi Farobiy va o'ylagandan keyin quyidagi xulosaga keladi. Agar Alloh bir vaqtda o'zida ham mehribon, ham rahimli bo'lsa va bir vaqtda o'zida ham oqil, adolatli bo'lsa, demak, boshqa din vakillari islom haqida eshitmaganligi uchun, ya'ni o'sha paytlar, albatta hozir hamma din vakillari islom haqida eshitgan, o'sha paytlar boshqa din vakillari islom haqida eshitmaganligi uchun, agar ular do'zoxga ketsa bu degani Alloh rahmli va rahimdil bo'lib qolmaydi va o'sha narsani oldini olish uchun u xulosaga keladiki, islom dinida eshitmagan hamma ham o'zini din orqali Alloh bilan bog'lanishi mumkin. Ya'ni asosiysi ular yaratuvchiga ishonsa bo'ldi degan xulosaga keladi. Va shu tariqa Farobiy o'zidan keyin sufizmni qoldiradi. Sufizm faylasufli so'zidan olingan bo'lib, faylasufi suf ismidan hech qanaqa limitsiz o'rganish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni siz o'ylayverasiz va siz bilan Allohning o'rtasida hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Shariatda qonun qoidalari ham, hech qanaqa qonun qoidalar, konstitutsiyalar hech narsa bo'lmaydi. Siz xohlaganingizcha Alloh bilan bog'lana olasiz va uning uchun siz qoidadagi qaysidir bitta ibodat turidan foydalanish shart emas. Alloh bilan o'tirib ham, turib ham bog'lanib, Allohga ibodat qilsiz bo'ladi degan o'zidan keyin mana shunaqa jamiyatni qoldirib ketadi Farobiy. Endi u narsa to'g'ri yoki noto'g'riligini, of course, mani bilimim yetmaydi biror bitta qaror qabul qilishga, albatta omma uchun va u aynan o'sha sababli keyingi temaga o'tamiz. Farobiy olim bo'lishdan tashqari u juda ham geniy shaxs edi, bilimdon edi, ya'ni juda ham ko'p narsalarni bilardi. Ko'p narsalarni bilgan inson sifatida Farobiy, keling, actually Farobiy qanaqa foyda keltirganini yana bitta qismini aytaman. Ibn Sino degan insonni taniymiz, right? Avicenna va undan tashqari Ibn Sino tabib bo'lgan. Demak, Ibn Sino aytgan, men Aristotelning qanotli qushlar kitobini 40 marta o'qidim deb aytgan. Aslida biz necha marta o'qiganini bilmaymiz, lekin bilamiz, Ibn Sino o'sha so'zni aytganida, o'sha gapni aytganida Ibn Sino Aristotelni yodlab olganligini bilardi. Muammo shundaki, Aristotel kitoblarini yodlab olgan bo'lishiga qaramasdan Ibn Sino ularni tushunmas edi. Ya'ni ularning mohiyatini, ular nima deyotganini tushunmas edi. Chunki Ibn Sino yashayotgan paytda Aristotel ishlatgan so'zlar 1000 yildan oshiq tarixga ega edi. 1000 yil davomida so'zlar, tillarni tuzilishlari, grammatikasi o'zgarib ketganligi uchun Ibn Sino o'sha narsalarni tushunmas edi. Kunlardan bir kuni Ibn Sino bozorda aylanib yurar ekan, ko'zi kitobga tushadi. Kitobning nomi Farobiyning Aristotelning mantiqiy va maqolli tarjimalari edi. Va aynan o'sha narsani ko'rganidan keyin Ibn Sino resiy kitobni sotib oladi va uyiga borib o'qishni boshlaydi. Uyiga borib o'qishni boshlagan ekan, u tushunadiki, shu Farobiy Aristotelning kitoblarini o'qigan, qanotli so'zlar kitobini va qanotli so'zlar kitobini o'qiganidan keyin har bittasini o'tirib, o'zini zamonasiga mos keluvchi maqollar bilan tarjima qilib chiqqan. To o'sha narsani mohiyati, ma'no hosil qilmagungacha tarjima qilgan. Tarjima qilgan, qilgan va shu tariqa Farobiy Aristotelning mantiqiy tarjimalari degan tarjimai kitobini yozgan. Va aynan o'sha narsani o'qigandan keyin Ibn Sino bittada Aristotel hamma yodlab olgan qanotli so'zlarni endi tushunardi. Albatta bu narsa Ibn Sinoning hayotini juda ham ko'p qat'o o'zgartirib yuborgan. Chunki Aristotel yozadigan narsalardan bittasi, albatta bu gap birinchi o'rinda Platodan kelgan, lekin Aristotel bu narsani qayta qayd etgan. Misol uchun tasavvur qilinglar velosiped. Velosipedda ongimdagi bo'lgan mohiyati, ya'ni uni tasavvurimdagi qilgan versiyam hayotdagi versiyamga qaraganda ancha mukammalroq bo'ladi. Chunki velosiped qanchalik kuchli dizaynga ega bo'lmasin, u narsa birinchi bo'lib uni originalni ideyasi, tasviri mani miyamda, mani ongimda sodir bo'lgan. Va aynan o'sha sababli mani ongimdagi bo'lgan narsa hayotdagi bo'lgan modelga qaraganda ancha mukammalroq deydi Aristotel. Platodan olgan narsasi. Of course, bu narsani keyinchalik olimlar noto'g'ri narsaligini va jismlar yaralishi mobaynida, ya'ni ixtiro bo'lishi mobaynida juda ham ko'p o'zgarishlarga ega bo'lgan sifat tufayli ongimizdagi ideya
original ideya o'sha ixtironi, masalan, velosipedni hayotdagi jismga qaraganda haqiqatliroq, originalliroq emasligini isbotlashgan. Aristotel o'zining gaplari bilan yana qayd etgan narsalardan bittasi bu vaqt o'tgani sari biror bitta narsani mohiyati o'zgarib borishi, kuchayib borishi. Ibn Sino qiladigan ishlardan bittasi bu o'sha mohiyat deganda o'sha narsa mohiyat emas, balki informatsiya ekanligini isbotlash. Ya'ni tasavvur qiling, oldimizda bitta stol turibdi. U yengi va uni bor jihatlarini qaytadan bizib tashab yashash uchun 10 qator informatsiya kerak deydi. Hozir endi IT rivojlangan, hammamiz nimani nazar tutayotganimizni yaxshi bilamiz. U stol hayotim mobaynida hamma uni ustiga o'tiradi, o'tpetlari qiriladi, oyog'i sinadi, mixli o'rnatilinadi. O'tpetlari bo'yalanadi, ustiga ko'rpacha qoqilinadi. Va shu tariqa u stulni hayotining oxirida qaytadan bizib yashash uchun kerak bo'lgan informatsiyalar 10 qator emas, balki 20-30 qator bo'lishi mumkin. Ibn Sino kashf qiladigan narsa shu bo'ladiki, shu vaqt o'tgan sari narsalarning informatsiyasi ko'payib boradi. Va shunda u kashf qiladi, shu bu narsa o'zgarmaydigan qonun. Xoh o't bo'lsin, xoh inson bo'lsin. Misol uchun men tug'ilganimda tug'ilishimdan oldin bitta ona hujayradan paydo bo'lganman. Hozir bo'lsa milliardlab hujayralarga egaman. Ya'ni meni qaytadan bizib yasash juda ham qiyin va bitta hujayra paytim bo'lganda bitta hujayrani bizish va qaytadan yasab qo'yish juda ham oson. Bu degani vaqt o'tgani sari men to'xtovsiz ravishda o'zgarib, qiyinlashib boraman. Ibn Sino o'shani o'ylaydi. Agar o'sha narsa rostdan ham to'g'ri bo'lsa, demak, atrofi olamga qaraganimizdan keyin, koinotlarga, kosmoslarga qaraganimizdan keyin vaqtni orqaga qaytaradigan bo'lsak, kosmos kattalashib borayotgan bo'lsa, orqaga kichrayib boradi. Ya'ni informatsiyalar kamayib boradi, yulduzlarning joylashuvi o'zgarib boradi va Ibn Sino xulosa qiladiki, shu vaqt yetarlicha orqaga qaytgandan keyin olamdagi barcha molekulalar, atomlar va shuncha hamma narsalar borib bitta nuqtaga taqaladi. Xuddi inson bitta hujayradan paydo bo'lgan kabi. Va Ibn Sino o'sha narsani kerakli buyum yoki kerakli predmet, ingredient deb nomlaydi. Necessary being o'zbekcha tarjimasi nimaligini bilmayman. Boshqacha qilib aytganda Ibn Sino 1000 yil oldin entropiyani kashf qiladi. Tasavvur qilsam, adashdim, 1000 yil emas, 600 yil oldin entropiyani kashf qiladi. Boshqa olimlar, g'arb olimlari entropiyani kashf qilishdan 1000 yil oldin. Entropiya haqida biz video tayyorlaganmiz. Izohlarda qoldiraman linkini. Borib ko'ringlar, nimaligini yaxshilab tushunib olasizlar. Entropiya fizika qonunlarining eng katta qonuni. Ibn Sino o'sha narsani 1000 yil oldin kashf qiladi. Tushunyapsizlarmi? Keyin undan tashqari Ibn Sino zamonaviy meditsinani otasi deyiladi. Ixtiro qilgan inson, meditsinani otasi, zamonaviy meditsinani, dori-darmonni ixtiro qilgan. Dori-darmonni ixtiro qilmagan, chunki dori-darmonni undan oldingi boshqa bitta olim ixtiro qilgan. Demak, aynan nima o'sha narsa? Zamonaviy meditsina shu narsa ediki, Ibn Sino tug'ilib, katta bo'lishidan oldin odamlar kasalliklarga, kasalliklar degan so'z mavjud bo'lmagan, balki kasallik degan so'z mavjud bo'lgan. Ya'ni qanaqa qilib ajratishgan? Agar siz bugun ertalab chiz og'riyotgan bo'lsangiz, kecha qora mushukni oldidan o'tgan bo'lsangiz, demak siz falon kasalligiga chalingan bo'lgansiz. Shu sababli issiq sho'rva ichib, qo'lingizni peshonangizga qo'yib, bosh barmog'ingizni tishlab yotsangiz, kasallik ketgan bo'lgan. Yoki ertalab chiqqaningizda oldingizdan qora mushuk o'tsa, demak siz omatsizlik kasalligiga uchragan bo'lgansiz. O'sha sababli uyga qaytgandan keyin qaytadan ko'chaga chiqishingizga to'g'ri kelgan bo'lgan. Biz yana zamonaviy meditsinani ixtiro qilgan inson deyishimizdan sababi meditsinani o'zini dori-darmonni Gippokrat ixtiro qilgan, Ibn Sino emas. Bundan tashqari Ibn Sinogacha odamlar kasalliklar tanadan tanaga, havodan havoga, so'lakdan so'lakka yuqishini bilishmagan. Ibn Sino o'sha paytdagi kasalliklar uchun bo'lgan qonun qoidalarni ko'rganda, menga qaralaring, nima ahmoqgarchilik bu degan, bu to'g'ri kelmaydi mantiqqa degan. Garchi Ibn Sino paytida atomlar, molekulalar nimaligini bilishmasa ham, ular bilishardi shu olamimiz atomlardan yaralganligini. Shu men bilan oldimdagi daraxt hajrasib turgan narsalar bizani atomlarimiz boshqacha ekanligini bilgan Ibn Sino. Va o'sha g'oyadan kelib chiqqan holda Ibn Sino kashf qilgan shu kasalliklar aslida bakteriyalar ekanligini va hamma narsani, hamma bakteriyaga har xil narsa davo bo'lishini kashf qilgan. Albatta juda ham uzun qissa, lekin qisqacha qilib aytganda shu. Bundan tashqari Ibn Sino kasallikni eng davolash eng zo'r yo'li buni oldini olishligini ham kashf qilgan inson bo'lgan. Ibn Sino aytgan, bir-birlaringga yuqmaslik uchun shunchaki oldin ollarni yuqtirmalaring degan. Va shu tariqa Ibn Sino 1000 yil oldin gigiyenaga asos solgan. Gigiyenaga asos solgan. Ibn Sino qo'l yuvishni o'ylab topgan. Ibn Sino kir qo'l bilan ovqat yeyish mumkin emasligini o'ylab topgan. Ibn Sino kundalik ravishda cho'milish kerakligini o'ylab topgan. Kasal inson boshqalar bilan ko'rishmasligi kerakligini o'ylab topgan. Ibn Sino yo'talganda so'ligingiz tashqariga chiqib, sizni grippingiz yoki shamollash kasalligingiz birovlik yuqishini o'ylab topgan. Bitta idishdan ikki kishi ovqatlanmasligini Ibn Sino o'ylab topgan.
albatta hamma narsalarni o'zi yo'q joydan o'ylab topmagan, boshqa sivilizatsiyalarda ham bo'lgan, lekin Ibn Sino o'zi ularni alohida boshqatdan ixtiro qilgan, chunki bilmagan Ibn Sino boshqa sivilizatsiyalarda bu narsa borligini, o'sha narsalarni boshqatdan ixtiro qilgandan keyin joriy qilgan va kitoblarini yozib informatsiyalarini qoldirgan va aynan o'sha sababli hozirgi kungacha biz Ibn Sinoni meditsinani otasi deb nomlab kelamiz. Ibn Sinoning zamondoshi ham bor edi, Ibn al-Haysam. U Iroqning Basra shahrida tug'ilgan. Faoliyatini Misrning Qohira shahridagi Al-Azhar madrasasida dars berib o'tkazgan. U yerda ishlar ekan, u 1021-yili Kitab al-Munazir, ya'ni optika kitobi degan kitobni yozgan. U geniy matematik edi. U birinchi bo'lib lupani yaratgan, ko'zoynakni yaratgan, linzani yaratgan shaxs. U projektorni yaratgan edi. Yaratgan deganda ixtiro qilganini nazar tutyapman. Biz taxmin qilamizki, u faoliyati davomida 120 taga yaqin kitob yozgan. Lekin bizda uning atigi 30 ta donasi mavjud. 120 ta deb taxmin qilishimizning sababi, chunki o'sha 30 ta kitobida qolgan 90 ta kitobga yondashgan holda, o'sha kitoblardagi ma'lumotlarga yondashgan holda ma'lumotlar yozgan. Aynan o'shaning uchun 120 ta kitob yozgan deb biz taxmin qilamiz. Undan tashqari Ibn al-Haysam zamonaviy olimlikni o'ylab topadi. Ha, ya'ni hozirgi kundagi doktorlik ishini yoqlash uchun yoki doktorlik unvoniga erishish uchun kerak bo'lgan tizimni aynan Ibn al-Haysam o'ylab topgan edi. Qarang, agar siz hozir PhD olmoqchi bo'lsangiz yoki doktoranturani bitirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi tizimdan foydalanishingiz kerak. Birinchisi, albatta doktorlik ishi uchun mavzu tanlaysiz va mavzu tanlaganingizdan so'ng savolni aniq va tiniq qilib tashkil qilish. Gipoteziya, ya'ni savolni asosidan kelib chiqqan holda xulosa chiqarish, taxmin qilgan holda. Javobni nima bo'lishini taxmin qilish va unga sabablar keltirish, observatsiyalar olib borish va tadqiqot ishlarini olib borish, yig'ilgan ma'lumotlarni va tadqiqot ishlaridagi datalarni analiz qilish, analiz natijalarini loyiq bo'lgan guvohlar bilan ulashish va tadqiqot ishidan kelib chiqqan holda javob, ya'ni xulosa chiqarish. Va nihoyat oxirida kelajak avlod uchun savol qoldirish, ya'ni kak buta doktorlik ishini keyingi qismi sifatida. Shu tizim hozirgi kunda butun dunyo bo'yicha ishlatilib kelyapti va aynan shu tizimning har bittasi Ibn al-Haysam tomonidan o'ylab topilgan. Arablar musulmon imperiyasini qurarkan, ular zamonaviy agrikulturani ham o'ylab topishadi. Ya'ni arablar islom imperiyasini qurar ekan, Rim va Fors imperiyalarida bosib olishganida, u yerdagi dehqonlarni qullikdan ozod qilishadi va ularni ta'lim bilan ta'minlashadi. Va eng qizig'i, musulmonlar dunyoda birinchi marta dehqonlarga ko'chmas mulk uchun haqqini berishadi. Endi har bitta dehqon o'zining dalasiga ega edi. Bundan maqsad zor shu dehqonlar o'zini yeriga ega bo'lsa-yu, ko'proq foyda ko'rish maqsadida har xil tajribalar olib borib, jamiyatga foyda keltiruvchi narsalarni ixtiro qilishsa va bu narsa ish beradi. Ko'proq foyda ko'rish maqsadida dehqonlar har xil narsani ekib ko'radi. Ekib ko'rmagan narsalarga qolishmaydi. Kundan bir kuni ular Efiopiyadan achchiq bo'lgan urug'i Yamanning Moka shahriga olib kelishadi. U urug'i achchuqligi miyani tepib tashlashidan qiziqishadi-da, uni yerga ekib ko'rishadi. Chunki yer o'zligisiniki, qani nima bo'larkin deb ekib ko'rishadi. Qarabsizki, u narsani ekishadi, u o'sib chiqadi va oradan vaqt o'tib uni qaynatishni o'rganishadi. Shu bilan oradan bir necha yillar o'tib, Yamanning Moka shahrida siz u biz sevib iste'mol qiladigan qahva ichimligi paydo bo'ladi. Ha, siz ichadigan Moka ichimligi aslida Yamanga borib, musulmonlarga taqalyapti. Kemalarda pishirilgan, tayyor bo'lgan ovqatlarni va mevalarni aynib qolishini oldini olib, ularni muz bilan birgalikda saqlash va oradan asrlar o'tib muzlatgich degan texnologiyani paydo bo'lishiga sabab ham aynan musulmonlar. Muz bilan mevani aralashishi natijasida qaymoqli suyuqli hosil bo'lib, oradan asrlar o'tib o'sha narsani muzqaymoqqa aylanishiga ham aynan musulmonlar sababchi. Hek, Meksikodagi takolarni ixtiro bo'lishiga ham musulmonlar sababchi. Chunki musulmonlar Andalusiyani bosib olganida, u yerga o'zligisi bilan shavarmani olib borishadi. Shavarmani butun Andalusiya aholisi sevib qoladi. Va qachon Ispaniya vaqt o'tgandan keyin Meksikani bosib olganida, u yerda Azteklar yashardi. Meksikadagi Azteklarni qul qilishadi va qulligi arablar pishiradigan shavarmani pishirishib yurishadi. Azteklar shavarma nimaligini bilmaydi. O'sha sababli qo'ldan shavarmadagi bor ingredientlarni olishadi-da, o'zligini shavarmalarni, ya'ni hozirgi kundagi takoni ixtiro qilishadi. Musulmonlar qurgan imperiyaning markaziy shaharlarda kanalizatsiya tizimlari bo'lgan. Ha, shaharlarda teparoq levelli ariqlarda toza suv oqardi. U suvdan aholi o'zining xo'jalik ishlari uchun yeb ichish uchun foydalanardi va yerning levelida esa isqirt suv, ya'ni kanalizatsiya suvi bo'lardi. U albatta shahardan tashqariga, daryolarga oqib chiqib ketardi. Endi aniq
daryoga yoki qayoqqa oqib chiqib ketganini aniq bilmaymiz-ku, lekin bilamiz, shu kanalizatsiya tizimlari mavjud bo'lgan. Undan tashqari musulmonlar qurgan shaharlarda, markaziy shaharlarda Qohira, Aleksandriya, ya'ni Iskandariya, ya'ni Turkiya va Bag'dod kabi shaharlarda 1000 yil oldin kechalari moy va yog'dan foydalangan holda shaharlar yoritilgan. Ya'ni agar siz sun'iy yo'ldosh olib 1000 yil oldin yer ustiga qo'ysangiz, butun yer kechasi qop-qorong'i bo'lardi. Faqat islomiy markaziy shaharlardan tashqari. Tasavvur qilasizmi? Britaniyada bo'lmagan texnologiya minglab yillar oldin islom imperiyada bo'lgan. Biz hozirgi zamon texnologiyalari yordamida bilamiz va isbotlaganmiz, shu olamdagi barcha narsa o'zining gravitatsiyasiga ega. Hatto hozirgi laptop ham, kamera ham, aynan shu stul ham o'zining gravitatsiyasiga ega. To'g'ri, biz buni sezmaymiz, lekin ularning gravitatsiyasi borligi, ularning vazniga, hajmiga va o'lchamiga bog'liqligini aniq bilamiz. Undan tashqari yorug'likning tezligi borligini ham, u belgilangan tezlik ekanligini ham va yorug'lik to'lqin shaklida harakatlanishini ham bilamiz. Qiziq shundaki, aynan shu faktlarni 1000 yil oldin Ibn al-Haysam o'zi yozgan kitoblarida spekulyatsiya sifatida qayd etgan. Spekulyatsiya deganda o'zining tajribasidan kelib chiqqan holda qilgan xulosalarini nazar tutyapman. Videoni nomini musulmonlar qanaq qilib g'arb sivilizatsiyasini saqlab qoldi deb nomlaganimizning sababi ko'rib turibsizlarki, g'arb bilan sharq degan narsani o'zi bo'lmagan. Xuddi o'rgimchi to'riga o'xshab hamma narsa bir-biriga bog'liq. Misrliklar yunonlarni ajratadi, lekin misrliklarni shohli sunonasi aslida yunon bo'lib chiqadi. G'arbliklar janubliklarni ajratadi, lekin o'zi aslida g'arbdagi aksariyat texnologiyalar sharqda paydo bo'lgan. Shimol janubni ajratadi, lekin ular bir-biriga bog'liq, chunki agar o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlar to'xtab qolsa, ikkalovi ham sinadi. Aytmoqchimanki, o'zi aslida sharq va g'arb degan terminlarni ishlatishimiz noto'g'ri bo'lgan. Bular aslida sun'iy propaganda uchun mo'ljallangan so'zlar. Xuddi davlatlar shaxsiyat maqsadida o'zini ajratib turishga harakat qilganidek, aynan o'sha sababli sharq va g'arb kabi terminlar paydo bo'lgan. Undan tashqari, xo'p, g'arb o'zi alohida rivojlandi deylar, sharq o'zi alohida rivojlandi deylar. Agar sharqda sodir bo'lgan narsalar sodir bo'lmaganida, g'arbdagi sodir bo'lgan narsalar sodir bo'la olmasdi. Aynan sharqdagi kelgan bir ajoyib din, u ham bo'lsa islom. Va o'sha islom o'zi bilan olib kelgan ideya, ya'ni bilimni jamiyat uchun kerakligi. Chunki o'zingizlar guvoh bo'ldinglar, xristianlar qanaqa qilib 391-yili davlat boshqa rivojlanishi shart emas, biz yetarlicha rivojlandik deb mamlakatdagi barcha kitoblarni va akademiyalarni yoqib yubordi. Faqat islom bu narsaga nuqta qo'ydi. Akademiyalarni yoqmadi, insonlarni o'ldirmadi, dehqonlarga ko'chmas mulk huquqini berdi, insonlarni qullikdan qutqardi, ayollarga o'z haq-huquqini berdi. Misol uchun xristian dinida ayollar biznes qila olmas edi. Inson sifatida ularni jamiyatdagi o'rni past bo'lganligi uchun odamlar ularni ishonchli deb bilmas edi. Aynan islom kirib kelgandan keyin o'sha narsalarga sharoit yaratildi. Undan tashqari buni menga ishonasizlarmi yoki yo'q, o'zingizlar tekshirib olsanglar ham bo'ladi. Shu islom boshqa mamlakatlarni bosib olganida o'sha mamlakatlarni aholisini mass crucify qilmadi, ya'ni xoch kelib o'ldirib yubormadi. Man nazdimda daji tashqari nuqtai nazardan qaraydigan inson ham, g'ayridiy inson bu situatsiyaga qarasa ham biladi, shu musulmonlar o'zining imperiyasini qurganida logika bilan qurdi, kibr bilan qurmadi. Biz eng zo'rimiz, eng kuchlimiz demadi, yo'q. Nima qilsak eng zo'r bo'lamiz dedi. Okay, insonlarni o'z holiga qo'ysang zo'r bo'lamiz. Great, dehqonlarga erkinligini bersak, aholi xohlagancha yashasa, bilimni rivojlantirsak, texnologiyani rivojlantirsak, hamma narsa o'z-o'zi bilan takomillashib boradi va mamlakatimizni kengayib boradi degan holda imperiyasini qurdi. Undan tashqari yagona islomiy imperiya, dunyo tarixidagi yagona imperiya boshqa din vakillarini o'z holida yashashiga qo'yib bergan, ya'ni ularni majburlab o'zini diniga o'tkazmagan. Xristianstvo, yahudiylik, buddistlik, xohlagan diningizni hisobga olib qarang, hatto Ispaniya ham Aztekka borganda ularni majburlab xristianstvoga o'tkazgan. Chunki Aztekliklar urush olmagan, Ispaniyada pistoletlar bo'lgan, Azteklarda bo'lsa pistoletlar bo'lmagan. Hozir studiyada ham aytaman, hozir yana aytaman, shu islom shu narsalarga sharoit yaratib bermagan edi. Menimcha hozirgi yashayotgan eramizda yashamayotgan bo'lardik. Videoning nomi qanday qilib islom g'arb sivilizatsiyasini saqlab qoldi deyishining sababi ham aynan shu. Ya'ni g'arbdagi hozir butun dunyo tan olgan rivojlanish va ustunlik, egillik, bir qadam oldinda bo'lish kabi barcha narsalar minglab yillar oldin musulmonlar tuzgan imperiyada bo'lgan. To'g'ri, ichimiz mumkin, kak butta biz o'zimiz musulmon bo'lganligimiz uchun o'zimiznikini oqlayapmiz deyishimiz mumkin. Yo'q, lekin u narsa noto'g'ri. Biz bu narsani oqlayapmizmi yoki oqlamayapmizmi, bu narsa bugungi kunda
o'rgangan ma'lumotlarimiz tarix kitoblarida yozilgan va eng qizig'i bular tarix kitoblarida g'ayri dinlar tomonidan yozilgan. Undan tashqari, agar siz musulmon bo'lmasangiz ham chiqarishingiz kerak bo'lgan xulosa shundaki, aynan o'sha texnologiyalarning rivojlanishiga, aynan dehqonlarning ko'chmas mulkka ega bo'lishlariga va ularning qahva va shu kabi zamonaviy agrokulturani tashkil qilishlariga, undan tashqari Xorazmiy, Ibn Sino va Ibn al-Haysam kabi olimlarning yashab qolishlari va ular o'zlari faoliyatida shu kabi buyuk ixtirolarni kashf qilishlariga ham aynan islom sababchi bo'lgan. Nega? Chunki islom aynan shu kabi insonlarni yashab qolishini ta'minlay olib bera olgan. Aynan islom imperiyasini kattalashtirayotganda dushman xalqni qullarcha o'z diniga majburlab olib kirmagan. Va aynan shu sababli aksariyat g'ayridin insonlar Renaissance'ni, ya'ni Yevropaning oltin davrini aslida urug'i islom ekanligini tan olishadi. Qiziq shundaki, bu videoda o'rgangan barcha ma'lumotlaringiz mendan emas, balkim Amerikada dars beruvchi, politika va tarixdan PhD'si bor professor Roy Casagrande tomonidan o'rgatilgan. Men shunchaki uni leksiyalarini ko'raman, u leksiyalarni oldim va o'zimni nutqimda ularni tarjima qilib chiqdim. Video yoqqan bo'lsa, sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha.